Jahon va O'zbek shou biznesi vakillarining Instagram sahifalariga joylashtirgan qiziqarli foto va videolarni e'tiboringizga havola qilamiz. Malika Ravshanova baland cho'qqidan pastga sakrash orqali negativ emotsiyalardan xalos bo'lish haqida so'zlab berdi. Aktrisa Rayhon Ulasinova bir yil avval umra safari davomida hayoti va dunyo qarashini o'zgartirib yuborgan voqea haqida so'zlab berdi. Davron Kabulov 16 iyun sanasida 37 yoshni qarshi oldi. Uning jamoadoshlari tug'ilgan kuni bilan tabriklashdi. Muqaddas Sa'dullayeva turmush o'rtog'i Yigitali Mamajonovni tug'ilgan kuni bilan tabrikladi. Asal Shodiyeva barcha kuzatuvchilarni Qurbon hayiti bilan muborakbod etdi. Ayni paytda oilasi bilan Rossiyada istiqomat qiluvchi aktrisa Zarina Nizomiddinovaning uyiga onasi mehmon bo'lib bordi. Durdona Qurbonova yangi surati bilan ko'rinish berdi. Xonanda Gulinur yangi qo'shig'iga ishlayotgan klipida Masha obrazida chiqmoqda. Xonanda Gulsal Abdullayeva Toshkent shahridan yangi hovli xarid qildi hamda xursandchiligini muxlislari bilan bo'lishdi. Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekovning kuyovi xonanda Yorqin Xo'ja Umarov 15 iyun kuni o'g'il farzandli bo'ldi.